shariat ko'zlagan oliy maqsad bu o'zbekcha gap yanada sharh beradigan bo'lsak islomdan maqsad nima o'zi dindan maqsad nima o'zi degan savolni g'ayridan beradigan bo'lsa bizni javobimiz shu bo'ladi alloh taoloning shariati islom qur'on va sunnat avvalambor bandaga bu dunyo abadiy emasligini o'rgatadi ey banda san dunyoga kelding shuni hech qachon unutmagin sen bu dunyoda musofirsan xolos bu dunyoda abadi qolmaysan deydi birinchi eslatadigan narsasi shu demak inson o'limni eslasa yaxshilik qiladi o'limni unutsa hali man ancha yashayman deydi shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qabrlarni ziyorat qilinglar deganlar nima uchun chunki u sizlarga oxiratni eslatadi deganlar ya'ni bir kun man ham shunga tushaman shundoq ekan har daqiqammi kunimmi soatimmi manfaatli o'tkazay deb harakat qiladi shariat bizga shuni eslatadi bu dunyo amal va sinov dunyosi dunyoga shu uchun keldik amal bo'ladi ya'ni harakat ikkinchisi sinovlarga ro'bora bo'lamiz musibatlarga turli xil balolarga yo'liqamiz oxiratchi oxirat bu dunyodagi amallarimiz va sinovlarimizga sabrni mukofotini olish uchun u dunyoga ko'chib o'tamiz bu dunyo hech qachon abadiy bo'lmagan har qanday insonga dunyo oltmish yetmish sakson yuz yil bo'lgan xolos bo'ldi oxiratga ko'chib o'tish bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni uxladilar sollallohu alayhi rasululloh na rasulullohisalllohu rasulloh

yotganlarida qarasalar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uyg'onganlaridan keyin sahobalar qarasa haligini izi qolib ketibdi shunda aytdilarki ya rasulalloh sizga bir maxsus yumshoq bir ko'rpacha yostiq qilib bersak bo'lmaydimi dedilar shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki yo'q dedilar men dunyoda go'yoki bir minuvchiga o'xshayman markab mingan ot mingan eshak mingan tuya mingan bir insonga o'xshayman u o'tib ketayotganda bir daraxtni ko'rib qoladi tushadida shu daraxtni soyasidan soyalanadida yana markabiga minib ketaveradi dunyo man uchun shu dunyodan ozgina bir lazzat olamiz xolos bir kunda bir necha soat uxlaymiz bir kunda bir necha marta taomlanamiz bo'ldi dunyo shu uxlash uchun yeyish uchun inson doimo umrini ketqazmaydi nima uchun uxlaydi ibodatga quvvat bo'lish uchun uxlaydi nima uchun yeydi ibodatga quvvat bo'lish uchun o'lib qolmaslik uchun yeydi dunyo man uchun xuddi shunday dedilar demak shariat bizga dunyoni o'tkinchi ekanligini bu vaqt faqatgina muvaqqat berilganligini amal dunyosi oxirat esa mukofot dunyo ekanligini siz bizga eslatadi shu uchun ad dunya mazraatul dunyortul dydi dunyo ekinzorki ya'ni shunday bir ekinzorki unda siz namoz o'qiysiz unda siz ro'za tutasiz unda siz zakot berasiz unda insonlarga yaxshilik qilasiz ana endi o'sha ekkan hosilingizni mukofotini bu dunyoda nisbiy bo'lsa oxiratda esa haqiqiysini olishligingizni shariat eslatadi ana shu ma'noda mo'min kishi shariatda ekan islomda ekan butun hayotini o'ziga ham o'zgalarga ham yaxshilik bilan o'tkazishga harakat qiladi shariat tarbiyalagan inson u mo'min bo'ladi musulmon bo'ladi mo'min musulmon shariatni evazidan yaxshilik kelsa shukur qiladi yomonlik kelsa sabr qiladi mukofot umidida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida amril yoki ajibtul amril mo'min mo'minning ishi qanday ham go'zal ajablanarli ish amrohukua mo'minni hamma ishi yaxshidir in ma yuhibbu hamidalloh kana lahu agar unga biror bir xursandchilik qalbini xushnut qiladigan biror bir narsa yetsa allohga hamd aytadi shukr qiladi bu uchun yaxshidir uni boshiga bir musibat sinov balo keladigan bo'lsa sabr qiladi u ham yaxshidir kullu ahadin amruhu kulluhu faqatgina mo'minning hamma ishida xayr bordir deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar demak bizni islom tarbiyalab biz qanday in insonga aylandik vahshiygami bir insonni qalbini og'ritiradigan insongami birovni haqqini yeydigan insongami yo'q bizni shariat shunday tarbiyaladiki san oqmisan ko'kmisan qoramisan qaysi millatda bo'lishingdan qat'iy nazar avvalo unutma dunyo o'tkinchiligini va san shunday bir insonsanki o'zgaga ziyon yetkazmaysan bir inson ziyon yetkazsa birinchisida sen uni kechirishlikka harakat qilasan mana bizni islom shu shariatning maqsadi shu shuning uchun alloh taolo qur'oni karimda marhamat qiladi shaytonir rojim ey muhammad sollallohu alayhi vasallam biz senga bu qur'onni baxtsiz qilish uchun nozil qilmadik deydi qur'onni o'qigan ham baxtsiz bo'lmaydi qur'onga amal qilgan ham baxtsiz bo'lmaydi qur'onni o'rgatgan ham baxtsiz bo'lmaydi chunki qur'on hidoyatdir baqarada alloh taolo nima dedi shaytonir rojim alif Lam mim la alloh taolo aytyaptiki bu kitob shubhasi bo'lmagan kitob qur'onda shubha yo'q qur'onda xato yo'q qur'on eskirmaydi va shu bilan bir qatorda bu qur'on taqvodorlar uchun hidoyatdir mo'min musulmon uchun dasturdir hidoyatdir deb alloh taolo bayon qiladi demak shariat nima desa albatta qur'on albatta sunnat tushunilar ekan qur'on zinhor va zinhor bizni bu dunyoda baxtsiz qilish emas balki ikkala dunyoda ham abadiy baxtu saodatga erishishimiz farovon hayot kechirishimiz uchun این عالی اساس صبح ننده